Chorvachilik bilan shug'ullanadiganlar, ushbu videoni oxirigacha ko'ramiz. Ko'plab chorvadorlar allaqachon aynan mana shu yem mahsulotlaridan foydalanishmoqda. Ideal Korm Germaniya va Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan sifatli yem mahsulotlarini sizlarga taklif qilib qolamiz. Tez vazn yig'adi, immunitetni oshiradi va sigirlarning sutini sezilarli darajada ko'paytiradi. Ulgurji оптом narxlarda, anchagina arzon, Payaqdagi rasmiy dilerlari tomonidan. Aynan mana shu yem mahsulotimizni natijasi va effektini ko'rgan chorvadorlarimiz qayta-qayta kelib xarid qilishmoqda. Birgina yem mahsulotini tarkibida soya shroti, arpa, makka jo'xori, bug'doy, ozuqa, дрожжи, kalsiy, vilofos, premix, oqsil, vitamin va tuzlardan iborat. Bu oddiy yem mahsuloti emas, sinovdan o'tgan, tez natija ko'rsatadigan yem mahsulotlar qatoriga kirib bo'lgan. Murojaat uchun ekranda ko'rinib turgan raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Доставка xizmati uyingizni tagigacha eltib beradi. Shuncha ma'lumotlarni sizlarga berib o'tib ketdik. Endi bo'lsa yemxonamizni to'liq lokatsiyasini sizlarga tushuntiramiz. Yemxonamizni manzili Qumchuq mahallasida, hamma bilgan o'sha Qumchuq kurukdan shaharga qarab yo'nalishda 200 metr o'tganda chap qo'lda, shahardan kelishda bo'lsa o'ng qo'lda joylashgan. Shunaqangi qiziqarli kontent va ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun sahifalarimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.